o'tgan soatda albatta to'xtaldik mshayotimizda shunchalik ahamiyatga ega bo'lgan bu sunnatni inkor qilishni xatarlari haqida amdi bu sunnatni inkor qilish jinoyatningki bu jinoyatni ta'siri qanchalik bo'ldi degan nuqtada bir to'xsa sunnat inkor qilish jinoyat emas ig'ir darada bir jinoyat gunoh gunohni ig'ir daraja bir gunoh buniki jinoyat ig'ir daraja kabea ichib tushadigan zino poyishnim eshi tushadigan bir ig'r jinoyat ekanligini dadema desa birinchi bo'lib bu sunnatni inkor qilguvchilar ichki turgi bo'lindi biroz balkim ayrim baa to'xtadi ichki turi bo'l sunnat inkor qilhia birsa bis butun e'tiborsiz qaraydigan birsa bis qismini olamiz bish qismini olmaymiz deydiao'ziga kladha kgand biz ayrim to'xtaamiz buyda bu sunnatni inkor qilch jinoyati intan xatarlik chunki bular birinchi bo'lib İslam peygamberi Muhammed Ali İslam'ı Allah'ın veysini yetkizip koyduğun puşt keştiğine ibaret edip karaydı. Sünnetini inkar kıyık Allah'a anmayımız Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam İslam Allah'ın veysini insanlar yetküzüp er. Vezip stüket Bu bir puşt keştiğinin orunda. Bunun bayan kılış hakkı yok, tepsili, izahlaş İzahlaş hakkı yok. Ya ki Kur'an'da kim mi gelin? kalsın mı? Tarmak hüküm bozsun mu? Yolluk koş hakkı yok. Paid, bu pochtash oaniki opirib burib tugaydi u dedi. bu payg'ambarni roli shunchalik shu bugungi kundagi payg'ambar andaq payg'ambar manadaq degan gapni ahmiyati yo'q bizda aql bor e biz aqlimiz ketaveramiz u pay'ambarni aqli dedi. vazifasi tugdi dedi birinchi bo'lib ikkinchi bo'lib bu sunnatni inkor qilch islom madaniyat taan bir birnechini o tashlaydi bu madaniyat deganda moddiy tarafi bor ilmiy tarafi vor axloqiy tarafi vor siyosiy tarafi bor xo'sh Bunu Avrupa'nın taşlaydı. Biz kendi şeyi yani tepsiyle toktasak bu. Üçüncü olan, o sünnetin inkar kıyısında İslam medeniyetinin ki ibadet pikkesi, muamelat sosyet kıyı, yani iktisat alakalar bu pikkesine, ee, ahlak pikkesi, yani ahlak ilmi, tezkiye ilmi, insan insanda pakt tutturan bu ilimden şalanlaştırıyordu. Çünkü Kur'an-ı Kerim karsak namaz okunla, rozstonla da ayet kâgen basım ne ayet? İkçam kâgen. Ama onun tepsilat hakkı de, beyan, malumat bayağı yok. Tezkiye ilim, şunu hı hı. ilim şunu de şuna okşar. Ve yüzekkihim ve yuallim Ehlak ilim ilmi de şuna okşar. Bunun tepsilatı, emeliyette, ictimai hayatta, şahsi hayatta, devlet hayatında, siyasi münasebette bunu tedbiklaydıgan kanun ne de bayan kılınırken ise sünnette bayan kılın. Hı hı. Demek bir sünnet gelmişse bu ilim şal, şalan şıpkalım, şalan şıpkalım. Hoş. Sıma bazı sıma emeliyet yok. Biraz azdıkken bunun misalını hmm. ötemiz. Demek bu sunnatni inkor qilguvchilarni xatarlik ishkanligi bularni ig'ir darajadagi koboirdimi eshitia bir xatolik o'tkazganligisa islom madaniyatini inkor qilganliqda islomdan qimmat qarashini chatqoqqanliqda islom prinsiplarina e'tibor qolmaganligida va musulmonlarning tarixini inkor qilayotganligida bularni naqadar bir xatarlik maqtuq ekanligini tushua nis qiloan bo'ldi garchi o'zini boshqach otabasini bu sunnatni inkor qilih ozullo' Çıraylıq göz için. bizi yaman görüp kalmışsın. Başkalar bizi üst görüp kalmışsın. Kur'ançılar deyip et Vay biz Kur'an işini Biz Kur'an'ın körsetmesiyle mağdık Biz İslam'da Kur'an menbelik şundan samimi sadık Müslümanlar. Allah. Bizi yaman görmek Allah. Bizi kendimizin menla de. özünü pahdaslaydı. Emeliyette şundan mağdık. Onun bile nikablamışsa kim ona itibar kıldı? Emeliyette yani. her kandak musulman Kur'ançı. qur'onga ishonmagan Musulman, musulmon musulmon emas kofir u sunnatga ishonmagan musulmon kofir u musulmonning har qanday qur'onga va qur'onina izoati bo'lgan sunnatkishimiz kofir xo'sh bu bula xos atian la ammo afsuski qur'onchilardegan bu laqam NO bu noahlila artilib qoldi o'z davo qilgan bo'lg'acha qur'onchilar yoki sunnat inkordeb ilao' pa o'zni chiryliq ko'rshun qur'onchilab ata olganlar qur'onchi ahli emas qur'on ahli emas qur'ondan an yiroqlar qur'ondan eng yiroqlaaz chunki bular islomni qimmat qarshini inkor qildiall islom tarixini inkor qildi alloh payg'ambar mashilini inkor qildi alloh payg'ambar yo'li bilan maishni e'tiborg olmaydi allar qanday lar bu qur'on ahlibo'si shu islom dushmanlar sunnatn inkor qilgan islom dushmanlir Kur'an'dan bir kısım ayetler işlenip bir kısım ayetler işlenmeden işki yüzde melek münafıklar bu. En <laughs> engelli derdcilik ozgulları bu. Ökmüş o, en akıllı. <laughs> Delil babamız her birisine o ayetin hepsini keskir denir bu. Bunu keskir diyelim. Şunu Resulü'müz ta şu devirde ağaçlandırın. <laughs> ulanın Kur'an'ını şimdilik okuyduk, okuyduk Allah'ını hayran kaldırdığına şekilde. Ama ulanın imanı geldiğini ötmeydiğine şekilde ey <laughs> Kulay. Demek bu sünnetini inkar kıldık Allah. inkar shaytonlar va va bu g'arb dunyosida yashaydi g'arbga sig'ingan g'arb panalangan g'arib buni hozir bu g'arb nimasi yo'q endi bu bugungi kunlikda uyg'ur jamiyatida bu bugungi bu 98 dan tatib chiqqan 98 sakkiz tartib turkiyada yashaydigan bir qism insonlar hmm -hmm. biz qur'onni tutib maqsad o bizda bu jahollatni qilishimiz aqna qilishimiz taraqqiy qilolmasligmiz bu sunnat mumanollohdan kelib chiqibgan deb bu sunnatni inkor qil yerim inkor qildi'an kam hmm. bu to'qson sakkizi burin bu turkiyada shakllangan e bu, buni qo'yroqchilar mavjud shu vaqtdan tartib bir qism ozg'ulla bu hmm. sunnat undaq sunnatni asli manda sunnatni uvadeb nurg'un shupili axlatlarni buni beshi yevropada bunaq quyroqchilar abdulazi byandir r va shunga o'xshab birni

Hıh. -hı. Sunnat inkar qoyan şeytanlar, quraçlar raddiyə deyib kitab yazıram. Yəni həm də bu əxlat zaman-zaman bir yerdən çıxır. Bu vaxta yana ki, təfsirə toxtalmas. Demək, bu şeytanlar, sunnət inkar qoyan şeytanlar, Yevropa panalıqanımız, bunların mürtləri, Uyğur dili ilə sözləyən bir qism mürtləri, onların fikri əxlatlar, yığılaq emas. İslamda düşənməyən, sunnətin düşənməyən bəzi bir

Tekin bu, bu gibi kulaşılık de Müslümanların hayatını, yani ictimai hayatı, iktizadi, siyasi hayatı, skolar zımlaştırıp, yerin dinsiz oluşka teşvik kılmaktı. Bana bu, bu sünnet inkar kılığının hatarlıklarını bir yerden bunu iskılı Gerçi bu, o kızı da itiraf kız, itiraf kılmışsın, yüzden kitap atkan yolu delmiş. Hakikaten insan içinde demişim. Peygamber aleyhisselam ne? Ee, sallallahu aleyhi ve sellem. Şunu bir poştikaş vazifesi yok. Ekep'e koys buldu diye şöyle. Acaba ayırın, biraz oyla... Ha, ha. Sünnet ha. pe, kötülep Kur'an ayırın bir din peydaki kaldı. Ya azırak bir oylası insan, eğer de şunda bile... Ekep'le muslimallaha taşlafla bir plan vazifesi olan olsa... Allah subhanahu wa ta'ala 23 yıl cereyanı da her bir beşiği bir... valik bir hal qilmis bo'lmaydigan bir ishg olgan vaqtida bu qur'onni o'zini pocha pocha tushundirib shu payg'ambarni bevosita ijro qilg'izib maydonda sahobalarni ko'z oldida ko'z tutib turib butun shu yillarni yeyib turib tushirmai bu qadar rasulullohni hayotida butun narsani ng oldidan o'zi ijro qilib bizga uniki sharhiylab tushundirib qilgan bir payg'ambarni ummati bugan bu axlatlarninki fikrlarga ma'ruz qilyoti dunyoni ham bu yerda